IDCDS kitobimiz darslarida davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz chiziqli tenglama va tenglamalar sistemasi tuzishga doir masalalar. Birinchi testimimiz. Birinchi savol. 2 musbat sonning yig'indisi 14 ga teng. Demak, a plus b teng 14 ga. Bo'lib, birinchi sonning 4 dan 1. A ning 4 dan 1, ikkinchi sonning 3 dan 1 ga teng. Mana tenglamalar sistemasi tuzib oldik. Birinchi son ikkinchi sondan qanchaga ortiq? A minus b-ni so'rayapmiz. Boshlaylik. Bu ikkinchisidan proporsiya qilib a ni b orqali kodlab olamiz. 4 taqsim 3. Endi mana shu 4 taqsim 3 ni tepadagi songa qo'yib olib qo'yamiz. Plus b teng 14 ga. Shuga qaytaradigan bo'lsak, 4b plus b teng 14 ko'paygan 3. 7b teng 14 ko'paygan 3 ga qisqartiradigan bo'lsak, b teng 6 chiqdi. Endi mana gapga qo'ysak ham bo'ladi, b gapga qo'ysak ham bo'ladi. Mana gapga qo'yish qulayroq. A plus 6 teng 14 ga, a teng 8 ga. Bizdan a minus 1 so'rayapti. Minus shundan b teng chiqadi. Misol, ikkinchi javonda birinchi javonga nisbatan 3 ta, uchinchi javonga nisbatan esa bitta kam kitob bor. Uchala javonda 25 ta kitob bo'lsa, uchinchi javonda nechta kitob bor? Demak, birinchi javon, ikkinchi javon, uchinchi javon bor. Ikkinchi javonda, deyapti, mana shu ikkinchi javonni farqlayapti. Birinchi javonga nisbatan 3 ta kam kitob bor. Demak, bunda 3 ta ko'p kitob bor. Endi uchinchi javonga nisbatan esa bitta kam kitob bor. Bunda bitta ko'p bo'ladi. Endi uchalasini yig'indisi 25 ta kitob bor ekan. Bizdan uchinchi javondagi kitoblar sonini so'rayapmiz. Shu tenglamani ishlaymiz. 3x teng 25 ayrilgan 4. 3x teng 7 ga, 21 ga, x teng 7 ga. Ikkinchi javonda 7 ta kitob bor ekan. Uchinchi javonda bitta ko'p bo'lib 8 ta bo'ladi. İkinci mashinaning tezligi birinchi mashinaning tezligidan 30 km ga ortiq. Birinchi mashina, ikkinchi mashina. Buning tezligi b bo'lsa, buniki b plus 38. Endi birinchi mashina 2 soatda bosib o'tgan yo'l. Buning tezligi vaqti 7 soat ekan. Buni vaqti 3 soatda bosib o'tibdi. Birinchi mashina 10 soatda qancha masofani bosib o'tadi? Masofani topish uchun bilamiz, fizikada tezlikni vaqtga ko'paytirganimizga teng. Birinchi mashina b tezligi bilan 7 soat yurgan masofani, ikkinchi mashina shunga 30 tezlik ko'proq tezlik bilan 3 soatda yuribdi. Biz bundan b ni topa olamiz. 7b barobar 3b plus 90. 4b teng 90 ga. b ni topadigan bo'lsak 90 taqsim 4 bu 22 ekan. 45 taqsim 2 22 ekan tezligi. Bizdan ikkinchi mashina 10 soatda qancha masofani bosib o'tadi? 22,5 dan unga ko'paytirganimizda 225 km. To'rtinchi savol. Tijoratchi molni 4x - 3 so'mga olib, shuncha so'mga sotdi. Natijada 78 so'm foyda qildi. Berilganlarga 4x ni toping. Demak, yozamiz. Oldi 4x
so'mga sotdi. Topimdir 5x plus 20 plus 4. Mana shu ifoda bilan sotgan pul kelib chiqadi. Natijada foyda 8 so'm ekan. Berilganligi 1x ni toping. Bundan olganda foyda nima degani? Sotilgan puldan aynimiz oldini aynib tashlasak, bizda foyda kelib chiqadi. Umumiy hayotiy hisoblaydigan bo'lsak ham, sotib olgan narsamizdan olgan narsamizni aynib tashlasak, sotgan narximizdan olgan narximizni aynib tashlasak, foyda kelib chiqadi. O'rniga qo'yamiz. O'rdan 5x plus 20 plus 400 ayrilgan 4x minus 3 mana shu tenglamadan x ni topamiz. Qancha chiqadigan bo'lsak 5 dan 4x plus 5 plus 4x ayrilgan 4x plus 3 minus 8. Turga ko'paytiramiz. 5x plus 20 plus 1600 ayrilgan 16x plus 12 teng 32 minus 8 topamiz. To'g'ri bo'lsak 14x baravar 1600 qo'shilgan 32 ayrilgan 11x baravar 1300. Buni topadigan bo'lsak 120 ga teng bo'ladi. Üç burchakning asosining yon tomonidan 2 marta tengal 3 burchak bor ekan. Asosi ishlaydigan bo'lsak, uning yon tomonidan shuncha marta uzun. Yon tomonini x deylik-da, buni 1.2 x deylik. Ya'ni marta uzun ekan. Uning perimetri 9.6 ga teng. Perimetr degani a plus b plus c ekan. Perimetr hisoblasak x plus x plus 1.2 x teng 9.6 ga teng bo'lsa, uch burchakning asosini toping. 3.2 teng x teng 9.6 ga x ni topadigan bo'lsak 96 bo'lingan 32 teng 3. X imiz 3 chiqdi. Endi asosini necha bo'ladi desa, shuni 1.2 ga ko'paytirganimiz bundan 6 ga teng bo'ladi. Oltinchi savol. Yo'lning 3dan 1 qismini bosib o'tirgandan keyin yo'lning yarmigacha yana 14 kilometr qolgani ma'lum bo'ldi. Mana shu butun yo'l desak, mana yarmi. 3dan 1 bosib o'tildi. Mana 1 2. Mana 3 ga bo'ldikda, mana bu yarmi. Mana shuncha qismni bosib o'tirgandan keyin hisoblansa, mana bu yer 14 kilometr qolib yarmigacha. Butun yo'l uzunligini toping. Ya'ni butun yo'l uzunligini x deb belgilasak, x ni 3dan 1 bosib o'tirgandan keyin 14 qo'shilsa, shu yo'lni yarmini beradi. Mana shu tenglamadan x topamiz. 6 ga ko'paytirsak 2x plus 14 ko'paygan 6 teng 2x teng 24 84 kilometr bo'ladi. X-ning yig'indisi 80 ga teng. Kvadratlar ayrimasi 1600 ga teng bo'lsa, bu so'lardan kattasini toping. X plus y-imiz 80 ga teng ekan. Kvadratlar ayrimasi 1600 ga teng bo'lsa, shu so'lardan kattasini toping. Ishlash shu. Mana bu ko'paytirish formulalardan x minus y x plus y ga tushadi. 1600. X plus y ni qiymati 80. O'rniga 80 qo'yamiz. X minus y teng 1600. X minus y ni topadigan bo'lsak 20 ga teng chiqadi. Mana endi buni qaytarib yozaman.
tenglamasi ishlamasi bo'ldi. Qo'shiladigan bo'lsa 2x teng 100 ga x teng 50 ga. To'rtta ketma-ket kelgan 90 96 ga teng. Bu so'zlardan gadasini toping. 90 formulasi 2x plus 1 ga teng. 90 formulasi 2x ga teng, 92 2x plus 1 ga teng. Ketma-ket kelgan esa undan keyingisini topish uchun 2x ga 3 ni qo'shganimizga teng. Undan keyingisi 2x ga 5 ni qo'shganimizga teng. Undan keyingisi 2x ga 7 ni qo'shganimizga teng. Yani 2x kursdan bo'lsa, unga 1 qo'shsak, 3 qo'shsak yoki 5 qo'shsak 90 kelib chiqadi. Ketma-ket kelgan 4 ta sonning yig'indisi 96 ga teng. Mana birinchi son, ikkinchi son, uchinchi son, to'rtinchi son 96 ga teng. Mana shu tenglamadan x topamizda, keyin bizdan so'rayapti, sonlarning kattasini toping. Yani x plus 7 so'rayapti. Qo'shadigan bo'lsak 1, 2, 3, 4 2x bor ekan. 8x barobar 96 ayrilgan 4 9 16. 8x barobar 80 ga x teng 10. Bizdan 2x plus 7 ni so'rayapti. Hisoblasak 27 deb chiqadi. To'qqizinchi savol. Qiymat 2dan 2ga teng bo'lgan kasrning suratidan 6 ayrilib, maxrajiga 8 qo'shilsa, uning qiymati 2dan 1 ga teng bo'ladi. Berilgan kasrning maxrajini toping. Kasr mana bu ko'rinishda bo'lganda, bu kasr o'zi 2dan 3dan 2 bo'lmagan. Qanaqadir songa ko'paygan bo'lgan, uni qisqartirsak 3dan 2 ga teng bo'ladi. Demak, qanaqadir songa ko'paygan bo'lib turibdi. Shu sondan suratidan 6 ayrilib, maxrajiga 8 qo'shilsa, uning qiymati 2dan 1 ga teng bo'lib qoladi. Mana shunaqa tenglama tuzib olishimiz kerak edi. Bu masalada proporsiyani ushlab qo'ysak bo'ladi. 4x minus 12 teng 3x minus 8 ga. X ni topadigan bo'lsak 20. Maxrajini so'raganimizda berilgan kasrning maxraji 3x edi. Natijamiz 60 ga teng bo'ladi. Bu mavzuda tenglamani tuzib olsak bo'ldi. Bu misol ishlash juda ham sodda usullar bilan ishlanadi. Hech qiyin narsasi yo'q. Shunchaki masalaga mos tenglama tuzib olsak bo'ldi endi. Birinchi son ikkinchi sondan 24 ga ortiq. Birinchi son, ikkinchi son. Birinchi son x desak, ikkinchi sondan 24 ga ortiq. Bu x minus 24 bo'ladi. Agar birinchi son ushlanganidan o'chirishdan ayrilsa, ikkinchi son ikkilanganini minus 24 da natijamiz minus 12 chiqadi. Shu sonlardan kichigini toping. Tenglamani ishlaymiz. 3x minus 2x minus 24 teng minus 12. X teng x teng minusdan 60. Bizdan kichigini so'ragan minusdan 84 bo'ladi. Uchta son yig'indisi 140 ga teng. A plus B plus C teng 140. Uchinchi son birinchi sondan 20 taga ortiq. Uchinchi son birinchi sondan 20 taga ortiq. Birinchi songa 20 qo'shganimiz. Ikkinchi sondan esa 10 taga kam. Va minus 10. Ikkinchi sonni toping. Hammasini bitta son bilan ifodalay olaman-da. A ni topadigan bo'lsak, C minus 20. B ni topadigan bo'lsak, C plus 10. A ni B ni o'rniga olib qo'ying. C minus 20 plus B plus C plus 10 plus C teng 140. Hisoblasak 3 ta C teng 140 qo'shilgan 10. C'ni topsak 50, bizdan ikkinchi sonni so'ragan. B'imiz
ikkita daftar va 3 ta uchkaning bahosi 6800 so'm. 2 yigit daftarni x deb belgilaylik, ikkita 3 ta uchka. 3 ta uchka 6800 ekan. 68 deb qo'ying. 3 ta daftar plus daftar uchka. Teng 8100 ekan. Bitta daftar bitta uchkadan necha so'm qo'ygan? Ikkitaga gididan. Aynan. Buni hisoblash uchun Einsteinlar sistemasida sayt bo'ldi-da. Buni shu ko'paytirilgan 2x plus y altına takip. Yazıyorum. 9x plus 3y denk sorun çıkıyor. Şimdi eğer orada olursa 7x denk ne olur? 7 5 7 toplasak 2 5 2500 ekan bitta ruchkani daftarni bahosi. Endi mana yo'q deb qo'yaman. 3 ko'paygan 2500 qo'shilgan 8100 besh. Bugun topadigan bo'lsak 8100 dan 7500 ni ayirsak 600 so'm chiqadi. Mana 600 so'm ekan ruchkani bahosi. Daftar qancha qilmadi desak 1500 dan 600 ni ayirsak 1900. Burçak tabanlardan bir ikincisinden 10 geldi. Burçak var. Böylesi. Burçak tabanlardan birincisi yani A ikincisinden 10 ile katta. Böyle biliyorsunuz değil mi? O taban katta. Agar üçüncüsünden ise 2 marta katta. İşte sıra. Agar uch burchak perimetri 190 ga teng bo'lsa, A plus B plus C teng plus 90 ga teng bo'lsa, tomonlarni toping. Buni topadigan bo'lsak, A minus 10 ga teng. Buni topadigan bo'lsak, A taqsim 2 ga teng. O'rniga borib qo'yamiz. A qo'shilgan A minus 10 qo'shilgan A taqsim 2 ga teng. Burası 90. 2 köpeytiyoruz. 2a plus 2a minus 20 plus a teng 5a teng 9'ga a teng 80 70 çıkardı. Sonra toplayacağım olsak 40 çıkardı. Demek ki kichkina tomoni 40 ga teng. Tomonlar bozorga borib 2 kilogram olma, 3 kilogram non sotib olma. Natijada 44 ming pul berdi. Agar olma nondan 2000 so'm qiymat bo'lsa, olma nondan 2000 so'm qiymat bo'lsa, samanlar non uchun qancha pul topadi? Nonni narxini ko'radi 2000. Onu yo'qolmayman. 2 ko'paygan 20 kilo 2 kilosu 2 teng 44 ga. 2 kilosu 4 kilosu 3 teng 44 ga. Hisoblasak 5 yigit teng 40 20 topadigan bo'lsak 8000 ekan. Narxi 8000 ekan. Maktabdan tashlagan desa 3 topishdan 8 ko'paytiramiz 24 ming. So'rashlargan bo'ladi. 15. Fermadagi ot va tovuqlarning umriy soni 35 ta. Ularning oyoqlar soni 90 ta. Fermadagi otlarning sonini toping. Demak, otlar va tovuqlarning soni otlar va tovuqlarning soni 35 ta ekan. Oyoqlar soni 90 ta ekan. Otda odatda 4 ta oyoq bo'ladi, tovuqda 2 ta oyoq bo'ladi. Natijamiz 90 ga teng. Bular hisoblanadi. 2 ko'paytirsak 6 kilosu
Hop. Ben şu yerine bisiklet durayım. Şimdi hazır. Evet, en 90 gün. Ayrı varsa ilk sınıftan 10 daha sonra gel. Mesela soğuk olacak, 25 taş soğuk olan. Hızlı atlar sonra gel. Ayrılmaz olsaydı denk bugün 2 müsbet soğuk. 18 keteng. Bularni nisbati ilk taşını izleyemiz çünkü transferimiz finans kerak. 5'ten 7 bo'ldi, shu so'lardan kichkina toping, egriga toping dedi. Razborcha bo'lsak 7 ilik, teng 5x ga x'ni topadigan bo'lsak 7 ilik taqsim 5 ga teng. O'rniga olib qo'yamiz. 7 ilik taqsim 5 minus 2 teng 18 ga. 5 ga qaytib boradigan bo'lsak 7 ilik minus 5 ilik teng 18 ko'paygan 5 ga. 2 y teng 18 kere 5 chiqartiradigan bo'lsak yligimiz 45 chiqdi. Kichkina sonimiz 45 ekan. Bizdan aynan kichkinasini so'ragan. 17 savol. Umar va sunnatning 17 savol. Umar va sunnatning birgalikdagi og'irligi 72 kg. Umar va sunnatning og'irligi 72 kg. Umar ve Kamran'ın birgalikdagi og'irligi 64 kg. Sunnat ve Kamran'ın og'irligi birgalikda 56 kg. Bo'lsa, ba'zi ularning og'irliklari yomon toping. Umar plus sunnat plus Kamran'ni so'rayapti. Juda oson masala, uzun ko'ringanidan shunday qo'shib olamiz. Ikkita Umar, ikkita sunnat, ikkita Kamran'ni umumiy yig'indisi 2, 11, 19 bo'lar ekan. 2 ga bo'lib o'rsak tugaydi masalamiz. Umar plus sunnat plus Kamron teng 96 kg. O'zboqsimsan? Yo'q. Do'konda sotilayotgan 2 kg olma, 5 kg uzun, 3 kg bananning birgalikdagi narxi 70 2a plus 5b plus 3c teng 70 ga. 7 kg olma, 4 kg uzun plus 6 kg bananning umumiy og'irligi, umumiy narxi 110.000 so'm. Bizdan 1 kg olma, uzun va bananning narxini so'rayapti. Hammasini qo'shib olsak 9 ta plus 9 plus 9 teng 180. Shunday 9 ga bo'ladigan bo'lsak a plus b plus c teng 1 kg olma, uzun anorning narxi 20.000 so'm bo'lar ekan. Bunda o'qilgan savol. To'g'ri burchakning perimetri. A b. Perimetr teng 2 ko'paygan a plus b ga teng. Shu narsa teng ekan 34 ga. Qo'shni tomonlar ayirmasi esa 7 ga teng. B-dan a ayirganimiz 7 ga teng. Uning yuzini toping. A ko'paygan b-ni so'rayapmiz. 2 ga bo'lsak a plus b minus 17 ga teng chiqadi. B minus a minus 7 ga teng chiqadi. Qo'shiladigan bo'lsak 2b minus 24 ga b-ni topadigan bo'lsak 12 ga chiqdi. A-ni topadigan bo'lsak 5 chiqadi. Yuzini hisoblasak 12 ko'paygan 5 teng 60 ga teng bo'ladi. Yigirma savol. Idishning 4dan 1 qismi suv bilan to'ldirilgan. Mana shu idish bo'lsa 4dan 1 to'ldirilibdi. Bu 4dan 1 ekan. Idishga yana 14 litr suv quyildi.
Yana 14 litr suv quyilsa, mana shu yerga kelib qoladi. Shunda 14 litr quyilgani mana bu yoqqa kelar ekan. Endi bu 6 dan 5 qismi to'ldi. Idishning hajmini topamiz. Birinchi hajmi 4 dan 1ga 14 ni qo'shsak, mana bu 14 litr edi. Shu idishni 6 dan 5 qismi to'ldi. Mana shu tenglamani ishlab v ni topib qo'ysak bo'ldi. 12 ga ko'paytiraman. Bunga 3 tadan, bunga 12 tadan, bunga 2 tadan. 3v plus 12 ko'paygan 14 teng 5 10 ta qo'ygan. Bir tomonga bo'lsak, 7 ta v teng 12 ko'paygan 14 chiqaradigan bo'lsak, idishning hajmi 24 litr suv sig'adi. Mana birinchi testimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videomiz shu mavzuni ikkinchi test bo'yicha bo'ladi.